Assalomu alaykum. Bugun Rossiyada turib BizVPN video qo'yishdi i promo efirga chiqishda o'rganamiz. Ko'p kishi so'radi bu videoni qilishimni. Bugun ovoz yozib oldik. Men uncha opitni emasman ovoz yozib bunaqa qilishga, prosta qo'ldan kelgancha o'rgataman. VPN skechat qilasizlar, mana shunaqa VPN. Play market kirasizlar. VPN master yozasizlar. Mana shu birinchisini ustanovka qilasizlar. Men ustanovka qilganman buni. Keyin WhatsAppdan montajlagan birlashmaga mana shuni ustanovka qilasizlar. Mana shu versiya TikTok. Buni men sizlarga telefon nomerimni saqlanib qilib yozsanglar menga Telegramdan yo WhatsAppdan men sizlarga shuni tashib olaman. Bu TikTok versiyasi Play Market'da yo, Play Market'da chiqmaydi. Menga yozsanglar men tashib olaman. Ustunovka qilasizlar mana shunaqa X bosasizlar. Kimajinga kutib turasizlar. Sizlarda bitta yozuv chiqishi kerak yoz. Mana shu yozuv ko'p kishi tushunmayapti buni. Qanday ishlashni bilmaydi. Chiqib ketasizlar, nazarni bosib. Qaytadan kirasizlar. Registratsiyaga o'tasizlar. Registratsiya telefon nomeri bilan kirish kerak. Oldingi akkauntlaringni telefon nomeriga ochgan bo'lsanglar, qaytarib kira olasizlar. Agar akkaunt TikTok profil akkaunt bilan ochgan bo'lsanglar, Yandex akkaunt bilan kira bo'lmaydi. VPN qo'shasizlar. Registratsiyadan o'tish uchun ana shunday VPNni qo'shib olib TikTok kirasizlar. Oldingi TikTokdan udar qilib tashlab buni ustanovka qilinglar. Kim mana shunaqa chiqadi? Nazar qilasizlar. Yana kirasizlar. Serial modini ikkalasini ham bosinglar. Mana shunaqa qilib. Seremoniya ikkalasini ham bosasizlar. Ichqasizlarda endless bosasizlar. Xuddi mana shu videoga ko'rgan qanday qilingan bo'lsa shunday qilmasanglar ishlamaydi sizlarda. Mana shu betidagi yozuv yo'qolmay turadi. Keyin qaytasizlar, VPNni o'chirasizlar. Polni chiqib ketasizlar. Keyin qaytib kirasizlar, o'zi mana shunaqa yozuv chiqmaydi. Mana keyin yerlaringni qo'yasizlar o'zlaring. Faqat Rossiya nomeriga ochiladi. Rossiya nomerining farqi yo'q qaysi nomer bo'lsa ham, lekin akkaunt bilan ochib bo'lmaydi buni, Yandex akkaunt bilan faqat nomerga ochiladi. Oldingi TikTok profillaringni nomerga ochgan bo'lsanglar, o'shani qaytadan tiklab olishlaring mumkin. Video qo'ysanglar bo'ladi. E-promo efirlari ham ishlaydi. Battle'am o'ynasa bo'ladi. Agar oldingi TikToklaring nomerga ochilmagan bo'lsa, uni ham video qilib ko'rsatib beraman. Shuni Rossiya nomerga ochasizlar, polni danlaring chiqadi. Kod keladi, kodni kiritasizlar. Mana polni ishlari bo'ldi. Endi video qo'ysanglar ham bo'ladi. Promo efirga ham chiqadi. Video qo'yib ham ko'rsatib beraman hozir. MySQL akkauntimni endi VPNni o'chirib tashlasanglar bo'ladi. VPN kerak emas sizlarga video qo'yish uchun yo promo efir qilish uchun VPN umuman shart emas. VPNni xohlasanglar o'chirib qo'yinglar, xohlasanglar umuman udar qilib tashlanglar. Kerak emas. Biz VPN video qo'ysa bo'ladi keyin. Men oldingi akkauntim ochganman, oldingi akkauntim nomerimga ochganini
Şunu açık kostüm silahı. 23.600 patlıcı. Oldun ki akkauntum. Oldun ki koygan videolarım. Ben kecha koydum. Şimdi silahı video kılamandı. Uçada başka otan kıldım ozu. Ozu video koyu kutustama. Ana hasta video koyamız. Ana şuna mağazım magazinim, internet magazinim boş, o yüzden şuna kanal video la koyamam. TikTok'da hamma tushunadiganlar ko'radi baribir videoni. TikTok yangi kirganlar ko'rmaydi. TikTok ishlatib hozir video qo'ya olmaydiganlar, prime efirga chiqa olmayotganlar ko'radi. Shuning uchun men pon atido tochka belgilarigacha aytmadim. Chunki mana shu videoni ko'rib ham o'zlaring tushunasizlar. Sizlarga mana shu ishlarni qilib hammasini to'g'ri bajarganlaringdan keyin video promo effort qilayotganlar ham ko'rinadi sizlarga. Hozir oldin chiqmas edi. Hozir unisini ham ko'rsataman. Kim promo effort qilayotgan bo'lsa ular ham ko'rinadi. Sizlar ham promo effort qilsanglar bo'ladi. Battle o'ynasanglar ham bo'ladi. Mana shu nomerimga yozsanglar WhatsAppdan yo Telegramdan mana shu 8 025 46 99. Ben sizlere şu patlajinanı taşa boramam. Playmarket'ten kıtırdı oktarıp tur boşlayan koçurum öyle. Playmarket'e yol bunarsa. Videos koyup uyanmam bana olsun. Olmuştan hoşmasla gireydi. Burasıyla mı? Biz ve film kuyusuyla olmuştan aşmaya şuna kadar blokke turadı. Bana olsa bana promoyifle kledi geldi. Benim onu işletseyle buladı. Promoyifle gittim bana yozban kurtulamasıyla. Video koyup olandı bana kuranız videonun. Bana video koyup olandı. Biz VPN Hüseyin'le buladı. VPN yakıp Uzbekistan sim kartasını koyup regionunu almıştırıp ona kaşartamaz. Benim onu Rusya'nı koyup Rusya'nın sim kartası bana işlatı Hüseyin'le buladı. Bana oz promoyu fiyat kılıp kurtulama. Prama efir qo'shildi. Kechqurun soat 12 bo'libdi hozir. Promtani qo'shib olsak, qo'shamiz efirga. Qo'shilsa, qo'shilmasa, battle ko'rsatib beraman. Qo'shilsa battle ochib ko'ramiz. Battle lekin ochiladi, aniq. Ana ko'rsanglar ham bo'ladi kim promo efir qilyapti. Qo'shilsanglar ham bo'ladi. O'zlaring tushunasizlar hammasini TikTokni. Tushunmagan odam qolmagan bo'lsa kerak hozir.
qo'shilmayapti hech kim. Xohlamayapti qo'shilish. Tushunmagan joylaring bo'lsa, agar yozinglar Telegram, WhatsAppdan. Yani tushuntirishga harakat qilib ko'raman. Uncha spesialist emasman ovoz yozib video qilishga. Tushunmay qolgan joylaring bo'lsa, so'ranglar. Nomerimni opisiga yozib qo'yaman. O'sha nomerimga yozsanglar Telegram yoki WhatsAppdan sizlarga birlashinani tashlab beraman. Keyin Playmarket, Yandex, shunaqa narsalardan, Google'lardan qidir saylini topolmaysizlar. Eminni shunaqa versiyasini. Efirdan o'zimiz hech kim qo'shilmadi. Ko'rdinglar o'zlaring. Oldingi mana akkauntni ochsa bo'ladi. Oldingi eski akkauntingizni ham ochsa bo'ladi. Agar nomerga ochilgan bo'lsa, nomerga ochilmagan bo'lsa, aytsanglar uni ham video chiqarib beraman. Qanaqa qilsa bo'ladi. Shu market deb ochganmiz. Internet magazinimiz. Podpiska bosib qo'yinglar. Hoji bo'lsa. Mana like bosganlar, videolar rekomendatsiyaga ham chiqadi, prosmotr ham bo'ladi. Shunaqa gaplar, hayat sog' bo'linglar.